Sektor mutasaddilari uchun Prezident huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi hamda Davlat boshqaruv akademiyasi tomonidan seminar-trening tashkil etildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan viloyat, tuman va shahar sektor rahbarlari uchun tashkil etilgan seminar-trening davomida ham rahbar xodimlarda hududning iqtisodiy tarmoqlari, ijtimoiy soha, shuningdek aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash ishlari, o'ziga xos xususiyatlari to'g'risida so'z yuritilib, bugungi kun rahbar xodimlarning shaxsiy rivojlanish va ish samaradorligini oshirish maqsadida aholi bilan samarali muloqot qilish texnologiyalari, shaxsiy samaradorlikni oshirish kabi mavzularda tushunchalar berildi. Ishtirokchilarga tushuntirishlar berish bilan bir qatorda ularning faoliyatini samaradorligini 2022 yilda amalga oshirilgan natijalari tahlil qilindi va kelgusi 2023 yilda ular tomonidan amalga oshirishi lozim bo'lgan o'sha prezidentimiz tomonidan Navoiy viloyati rahbarlariga qo'yilayotgan vazifalarni yuqori samaradorlikda bajarish uchun kerak bo'lgan bilim va ko'nikmalarni ularda shakllantirish va rivojlantirishga qaratilgan. Navoiy viloyatini respublikaning namunaviy hududiga aylantirish bo'yicha ilgari surilgan yangi tashabbuslarni 2023 yilda amalga oshirish. Bu borada viloyat sektor rahbarlarining mas'uliyati va faoliyat samaradorligini oshirish yuzasidan vazifalar belgilab olindi. Bu seminar treningda Navoiy viloyatini 5 ta yo'nalish bo'yicha namunali hududga aylantirish yuzasidan sektor rahbarlariga yuklatilgan ustuvor vazifalarni amalga oshirish mexanizmi hamda uni yo'lga qo'yish tizimlari to'liqroq tushuntirib o'tildi. Bundan tashqari prezidentimizni 20 dekabrda parlamentga hamda O'zbekiston xalqiga yo'llagan murojaatnomasida belgilangan vazifalar, yo'nalishlar, aniq ishlab chiqilgan mexanizmlar bugun barcha sektor rahbarlarini kelgusidagi faoliyatida uni amalga oshirish usullari, uslublari hamda vazifalari tushuntirib o'tildi. Trening so'ngida boshqaruv xodimlari sektorlar rahbarlariga aholi muammolari bilan manzilli ishlash, faoliyatni tashkil etishda natijadorlikka erishishga xizmat qiladigan taklif va tavsiyalar berildi. Bu dasturimiz